Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, Bilol Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan bir partiya mana bunaqa oyoq qo'llari uzun urg'och so'liq so'rag'onlarga zo'rlardan olib kelganman shuni. 7 bosh, bir en, bir qo'ra. Shular sizlar bilan video обзор qilamiz. Qisqa qilib mana shu videoda o'tkazib yuboraman. Xudo xohlasa, zo'r qilib narxini chiqarib beraman sizlarga, qadrli obunachilar. Xo'sh, manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Shu arzonchilar, оптом chilar qishlog'idan, qadrli obunachilar. O'zimda qo'y qo'ramman. Mana video съёмка qilyapman. Bir partiya urg'och so'liq. Yoshlari 4-5 oylik atrofida. Oyoq qo'llari uzun, xudo xohlasa. Yirigini video съёмка qilyapman. Bularning narxi bir joyga, qadrli obunachilar, 2 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab оптом bir joyga доставка qilib beraveramiz. Xudo xohlasa, oyoq qo'llari uzun variantidan. Telefon qilaverasizlar. Xo'sh, kecha yetib keldi, hali charchoqlari ham chiqib chiqqan yo'q. Qadrli obunachilar, manzillarimizni aytib o'tdik. Bo'ylari 70 плюс. 70 плюс, 75 ga atrofida, 75 ga yaqinlashgan. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 93 697 63 63 telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Xo'sh, keyingi videolarimizda 2 milliondan pastda ham urg'ochlarimiz bor. Ularni ham xudo xohlasa videomizni kuzatib borsalaring, uni chiqaramiz xudo xohlasa. 2 milliondan pastda ham qo'ylarimiz bor. Xudo xohlasa. Keyingi videolarimizda chiqaramiz. Bu ham xudo xohlasa zo'r narx bo'ldi. Yiriklarni mana sizlarga zo'roda qilib chiqaryapmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Shunaqa urg'och so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. 3-4 oydan keyin bemalol qo'chqorga qo'shsa bo'laveradigan varianti.